Alloh subhanahu va taolo, sizlar odamlarni kechiringlar, shunda men sizlarni kechiraman dedi. Shu asnoda men sizlarga bo'lgan bir voqeani so'zlab bermoqchiman. Wala tansawul fadla baynakum. Bir-birlaringizni, yaxshiliklaringizni hech qachon unutvormanglar degan oyatga to'g'ri keladigan bir voqeani so'zlab bermoqchiman. Men maktabda o'qib turganimda 2-chi sinfda edim. Shunda bir kuni o'qituvchimiz bizga aytdiki, dam olish kuni aylanishga hammamiz birgalikda borishligimizni aytdi. Biz juda ham bir kambag'al, bir miskin oilalardan edik. O'qituvchimiz bizga 500 tangadan olib kelishimizni aytgandi. Uyga kelib, ota-onamga aytdim, 500 tangadan yig'yapmiz. O'qituvchimiz bizni aylantirib kelar ekan. Shunga pul berishni iltimos qilgan edim. Berishmadi. Keyin yig'ladim. Shunda onam dediki, "Bolam, bor bo'lsa beramiz, yo'q bo'lgandan keyin nimani beramiz?" dedi. Ertasi kuni sinfda hamma bolalar pulni olib kelishgandi. Men esa qisilgan holda boshimni egib turar edim. Men uchun go'yoki dunyo qorong'u edi. O'qituvchim menga bir qarashdan ahvolimni tushundi va menga aytdiki, "Men senga bir savol beraman. Javob bersang, sen ham bolalar bilan birga sayr qilib kelasan" dedi. Va men biladigan bir yengil savolni berdi. Javobini aytdim va ustozim cho'ntagidan menga 500 tanga olib qo'shdi. Va men benihoyatda xursand bo'ldim. Oradan vaqt o'tdi. Maktabni bitirdim va katta hayotga qadam bosdim. Vaqtlar o'tdi, yillar o'tdi. Bir kuni Allohning fazli bilan o'tmishimni esga oldim. Har xil bo'lib o'tgan voqealarni esga olar edim. Maktab davri ham esimga tushdi. Shunda o'qituvchimni esga oldim. Qilgan yaxshiligini esladim va maktabga borib o'qituvchimni izladim. Ishdan bo'shab ketgan ekan. Uyini izlab borsam, bir kichkinagina uy ekan. Uyini ko'rib olib qaytib ketdim va telefon orqali gaplashib, "Ustoz, siz bilan bir uchrashsak, lekin siz meni eslamasangiz kerak" deya ustozimni uchrashuvga chaqirdim. Meni tanidingizmi? U aytdiki, "Yo'q, men sizni tanimadim" dedi. Eslaysizmi? Maktabda bir necha yil burun o'quvchingiz bo'lar edi, Bilol ismli. O'ynagani bolalar bilan boraman deb bora olmay qolgan. Savol bergansiz, javob bergan edim. Shunda 500 tanga berib, meni quvonchimga sababchi bo'lgan edingiz. Shunda, "Ha, esladim. Sen o'shamsan?" "Ha, men o'sha Bilolman. Men aynan shu qilgan yaxshiligingizni qaytarishlik uchun keldim. Bir necha yillar avval siz meni xursand qilgan edingiz. Shu xursandchiligimni eslab 500 tangani qaytarishga keldim" deganimda ustozim kulib yubordi. "Sen shuncha yerdan ovora bo'lib 500 tangani to'lagani keldingmi? U 500 tangang kelganinga arzimaydi-yu" dedi. "Men u 500 tangani to'layman, lekin haqqini ado eta olmayman. Agar qop desangiz, iltimos mashinaga o'tiring." Ya'timuna
بث الخير بأمتنا مهما الشر بها قطار مهما الشر بها قطار معنا نبج حياة جنة تبصرة عن كل أستاذ agar xo'p desangiz mana shu uy sizga shu uyni sizga beraman axir bu 500 tangaga ko'p-ku men senga 500 tanga bergan bo'lsam deb hayron qoldi shunda men ustozimga qarab siz xursand bo'ldingizmi dedim u ha men xursand bo'ldim dedi yoshligimda meni xursand bo'lganimchalik xursand bo'lganingiz yo'q hali dedim ikkinchi sinfda xursand bo'lganimchalik sizni hali xursand qilganim yo'q ana u mashinani ko'rdingizmi mana shu mashina ham sizga deganimda ustozim yig'lab yubordi shukran ya robbi shukran hadayta qalbi shukran wa qadarbi shukran شكراً يا ربي شكراً هديت قلبي شكراً نورت دربي شكراً شكراً يا ربي يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا ربي يا